Alo. O'rtoq Alisa, ana qizing boru sanga xiyonat qilib boshqasi bilan yuribdi. Yo'g'i. Nargizmi, Shahlomi? Nargiz, Nargiz. Institutdagimi yo kollejdagimi? Kollejdagi, Chilonzordagimi, Yunusoboddagimi? Sergelidagi. Очки taqib yuradiganimi yo sochi kaltasimi? Sochi kaltasi boru. Voy, biluvdim o'zi shunaqaligini. Nima unaqa qizlar bevafo bo'lib ketyapti? Nima shunaqa, Sevinch? O'g'lim, telefoning berib tur. Ha? Xo'p, shunda yoqib oling. Xo'sh, qizlarning SMSlarini o'chiramiz, galereyadagi hamma videolarni o'chiramiz, kirgan saytlarning ro'yxatini o'chiramiz. Xullas, telefonda hech narsa qolmadi, bo'ldi. Mana yondi. Bo'ldi, mana. Soatini ko'rmoqchi edim. Nima? Odam tushmas qor bo'ling dada. Avvalgi zamonda Durdona, men bir yillik armiyaga ketyapman. Meni kutasan, a? Bu nima deganingiz? Albatta kutaman. Faqat xat yozib turing. Hozirgi kunda bir oy deyishyapti, lekin menimcha 28 kun bo'lsa kerak. Men senga ishonaman. Meni kutasan, a? Bu nima deganingiz? Конечно, kutaman. Menga sizdan boshqa hech kim kerak emas. Voy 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 voy. O, o'rday bashara, hozir senga nima dedim? Kim bo'lsa o'tay. O hali ketmasimdan boshqasiga tegib olding. Bu yoqqa ikkoving. Qochdi. Ha mayli. Hammasiga kulib qo'ydim. E bolalar nima gap? Qaraysanlar. Dugonalar bormisiz, omonmisiz? Bu videoni umuman qo'shig'ini tushunmaydigan odam montaj qilgan. Nima gap? Bola hozir menga bitta shunaqa sakrab qo'ydi. Yo'g'i? Ha, Mana mana bu yerda. Bo'ldi, shkalga boramiz. Bo'ldi, boramiz, boramiz. Shkalga qanaqa borish kerakligini bilasanlar? Ha, ketdik. Noz bilan aheya, usuli bilan ibiya. Mana shumi? Man otim Sherzod. Man sherman. Sakimsan. O'sha balom lo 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 lo. Sen shunaqa bo'lsang, men Nima? Gapingga javob bera olasan. Bola urushmanglar, urushmanglar, urushmanglar. Sardor aka, E, Akmal. tuzukmisiz aka? Rahmat, qali? Bormisiz? Rahmat. Ko'rinmaysiz ham. Bir uyga o'tay, o'tiramiz. Opajonim dardlashgani keling bir kecha. Menga qarashar, urushurmagan. Bu meni o'zim okam bo'ladi. Sardor aka, to'g'rimi? Bundan ko'rasi birga borib choyxonaga borib o'tiraylik. Bo'ldi, hamma kelganmi? Shunda bitta sanab oling. Shahzoda Diyora, Feruza Gulnora. Bolalar aqlchilikda gap katta-da. Bolalar biz har doim billamiz. Bizni shior. Azali.